Assalomu alaykum barcha bizni kuzatib borayotganlar hamda hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, qo'ziga qiziqqanlarga qo'zilarimiz keldi. Mana, 3 oy, 3,5 oylik qo'zilar. Xudo xohlasa, qo'chqori ham, sog'lig'i ham bor. Mana bunday, mana dumbalarni qaranglar, mashalloh. Mana, qiziqqanlar bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalar ham, xudo xohlasa, o'zlarini qiziqtirgan ma'lumotlar berib o'tamiz. Manzil Farg'ona shahar, Toshloq tuman, Deo Tekstil yonida. Mana 110 ta, 110 bosh qo'zi mana. Mana, dumbalarni ham ko'rishlar ham mumkin mana. Har xilidan bor mana. O'zlaringga yoqqanini tanlab kelishishlar ham mumkin bo'ladi mana. Qo'zini qarang, o'zi qanday, dumbasi qanday buni mana. Uni qarang. Bunaqalari ham bor. O'zlaringga ma'qul kelganini bemalol savdo qilib, kelishib olsalar ham bo'ladi. Доставка xizmatlari ham bor, xudo xohlasa. Undan tashqari, mana bu yoqda ena bolalari ham bor mana. Egizisi ham bor, bolasi qo'chqori ham, bolasi solig'i ham bor mana. Ko'rishlar ham mumkin. Ena bolalarni ham. Bular ham yosh-yosh narsalar bari mana. Mana, enalarni ham ko'rishlar ham mumkin, chiroyli narsalar mana. Yeb ichishi hammasi joyida qo'yiladi, xudo xohlasa, mana qo'zilari, bolalari ham bor. Ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilinglar, qolgan ma'lumotlarni berib o'tamiz. O'zlaringni qiziqtirgan har qanday savollarga javob beramiz. Manzilni yana bir bor eslatib o'tamiz. Farg'ona shahar, Toshloq tuman, Devo Tekstil yonida. Bizni kuzatishda davom etinglar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Mana shunday yangiliklar ko'rib turasizlar.